всем привет дорогие друзья вы на канале rut и с вами назокет ахмедова если вы готовы тогда поехали tezroq gaplashib ketishni istasangiz siz ko'proq kitob mutolaa qilishingiz kerak kitob o'qiganingizda ovozingizni chiqarib ifodali o'qishga harakat qiling so'ng kitobning mazmunini rus tilida o'zingizning oddiy so'zlaringiz bilan ifodalab bering keyingi qiladigan ishingiz bu oynaga qarab bor so'z boyligingizni ishlatib gap tuzib o'zingiz bilan o'zingiz gaplashishingiz kerak ana shunda siz ko'proq gaplashishga o'rganasiz so'zlar yodlayotganingizda esa rodlariga qo'shimchalariga e'tibor bering masalan ot turkumi ruchka so'zini olaylik ruchka bu женский родga oid bo'lsa mening ruchkam demoqchi bo'lsak моя ручка bo'ladi glagоllar fe'llarda esa ular qo'shimchalari va tuslanishlari bilan ajralib turadi сидеть fe'li men olmashi bilan я сижу bo'ladi ya'ni men o'tiryapman o'tgan zamonda esa я сидел или сидела va hokazo masalan ты сидишь или ты сидела ikkita so'zni bitta gap qila olmasangiz bu albatta achinarli holat bunday bo'lmasligi uchun siz kuningiz haqida yoki qanday qilib kuningizni o'tkazganingiz haqida ko'proq yozishga harakat qiling yoki ko'chada ketayotganingizda atrofingizdagi narsalarni ruscha tarjima qilib keting masalan это небо а это хурма Это листья, а это дерево.